salom barchaga hozir sizlar bilan birgalikda juda ko'pchilik so'raydigan savol jpeg va png umuman ushbu formatlarni nima farqi bor va nima uchun ishlatiladi jpeg ham png ham bu bizda rasterli grafika ya'ni o'sha rasmlarni uh, saqlash uchun ya'ni ishlatiladigan format hisoblanadi hop ikkalasini nima farqi bor jpeg bu bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda aynan joint photograf experts group deb nomlangan gruppa tomonidan ishlab chiqailgan rasterli format turi bo'ladigan bo'lsa to'qson ikkinchi yil png esa to'qson to'rtinchi yil asos solingan lekin to'laqonli ishi to'qson oltinchi yildan boshlangan rasterli grafikani bir format turi hisoblanadi ya'ni png esa portable network grafics ya'ni Uh, portativ internet grafikasi deb tarjima qilinadi ho'p bularni ikkalasini farqi jpeg juda ham uh, rasmlarni maksimal tarzda siqadi va uni joyini juda kichraytirib beruvchi format bo'ladigan bo'lsa png ham rasmlarni maksimal tarzda siqadi lekin uni sifatini yo'qotmaydi misol uchun manamana bu rasmda ko'radigan bo'lsak ikkalasini ham razmeri o'lchamlari bir xil rasm lekin jpeg formatda bu oltmish kilobayti tashkil qilayotgan bo'lsa pnjd esa uch yuz yetmish yetti kiloabayt ya'ni png rasmlarda mayda nuqta detallarni o'zida ancha yaxshi saqlab qoluvchi format hisoblanadi unda tinchgina jpeg ishlatsak bo'ladi deyishinglar mumkin albatta bizga joyi kichkinasi ham bo'ladi deyishinglar mumkin lekin pnn juda bir zo'r ustun jihati bor mana endi keyingi rasmga e'tibor qaratsanglar misol uchun fotoshopmi figmami istalgan birorta o'sha raster grafika bilan ishlovchi programmada soxranit qilsanglar misol mana buni rasmni qirqib oldinglar mana videokartani rasmi uni qirqib olgandan keyin sizlar jpeg qilib сохranit qilsanglar u o'zidan o'zi oq fon qo'shib soxranit qiladi ya'ni bilinglar jpeg har doim u formatda fon bo'ladi oqmi qorami fon bo'lsa jpeg hisoblanadi pn ham fon bilan сохраnit qilsanglar ham bo'ladi fonsiz ya'ni alfa kanal bilan сохрanint qilsang ham bo'ladi ya'ni orqada hech qanaqa fon bo'lmasdan turli anaunaqangi qirrali shakllarni сохраnit qilishinglar bu alfa kanalli deyiladi alfa kanal haqida keyingi videoda batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi mana pnjni eng zo'r tarafi o'sha qirqilgan narsani png formatida saхрanyt qilsanglar o'zinglarni misol logotipini fotoshopda ishlab işte bo'lgandan keyin pngda saxrnить qilib videolarni chekkasiga ham bemalol qo'yib qo'ysanglar bo'ladi mana bu bizdagi png format hisoblanadi manimcha endi jpeg va pngn eng katta farqini bilib oldinglar ya'ni alfa kanali borligida va png yuqori sifatda rasmlarni saqlashida jp yaxshi tarafi esa shu juda kam bo'lgan joyda shu rasmni bemalol ko'rish uzatish ishlatish mumkinligi xo'p ushbu video yoqqan bo'lsa layk like bosish yaqin do'stinglarga yuborish esdan chiqmasin charchamanglar sog' bo'linglar premier pro zoro ikki siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz ellik uchta video o'n sakkiz soatdan ortiqroq dars o'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda batafsil youtube kanalimizda